Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar. Yaxshilik sari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. O'ylaymanki, juma oqshomida siz ushbu ko'rsatuvni intiqlik bilan kutyapsiz va ushbu ko'rsatuvimiz siz kutganingizdek belgilangan vaqtda Ruxsor telekanalida. Demak, ko'rsatuvimizga kelayotgan savollarni o'qishdan avval doimgidek ko'rsatuvimizning ishtirokchisi Toshloq tumani Abu Hanifa masjidi imom xatibi Shukrullo domla Egamberdiyev bugun ko'rsatuvimizda o'z o'rindalar. Assalomu alaykum domla. Assalomu rahmatulloh. Juma ayyomlari muborak bo'lsin. Rahmat. Bugungi mana shu ko'rsatuvimizga kelayotgan savollar albatta yig'ilib qolgan. Bu savollarni egalari ham har juma menimcha Ruxsor telekanalida yaxshilik sari ko'rsatuvini intiqlik bilan kutayotgan bo'lishlari mumkin. Avvalo siz bir yurtdoshlarimiz bilan juma salomlarini qo'l olsangiz, ana undan keyin boshlasak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Hammamizga Allohning rahmati, barakoti bo'lsin. Alloh taolo xonadonimizga, kasbimizga, umrimizga, yurtimizga o'z barakotlarini yog'dirsin, barakot rahmatini bersin ilohim. Butun yurtimizdagi shu xalqimiz uchun manfaatli ishlar, ko'rsatuvlar, kasb-hunarlar, bilimlar rivojlansin. Shular qatorida shu kamtarona ko'rsatuvimiz, ya'ni yaxshilik sari ko'rsatuvimiz ham bardavom bo'lsin, bundan-da ulg'aysin, chiroyli bo'lsin, manfaatli bo'lsin deb inshaalloh suhbatimizni boshlaymiz. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Salomat bo'ling, rahmat domla. Domla, endi bugun mana shu ko'rsatuvimizni o'zbek an'analaridan biri to'ylar va kelin-kuyovlar hayoti haqidagi bir savol bilan boshlaymiz. Oxirgi paytlarda ayollarda onaxonlarimizni orzusi o'qigan diplomli kelin topish bo'lsa, yana bir qismi esa o'qimagan, uyda o'tiradigan shu bir maktab attestatiga ega bo'lsa ham bir oilani eplab ketadigan qizni xolishadi. Lekin har ikkala toifa onaxonlari, har ikkala toifa ulug'larimiz ham aynan o'sha kelinlar ham oilaga qandaydir moliyaviy moddiy manfaat keltirishini istashadi. Endi ba'zi bir onaxonlar borki, falonchini qizi falon joyda o'qibdi, oiligi shuncha maktabda ishlaydi, pedagog yoki hamshira. Mana shuni kelin qilsam yaxshida deydi. Oilasini qozonini qaynatib yuradi deydi. Mayli, bu juda ham yaxshi narsa, reja bu. Lekin boshqa tomondan qaraganda kelinlari ishlamaganligi uchun ham ba'zi bir oilalarda shu kelinlarga nisbatan qandaydir bosim bo'lar ekanda, shunday kelinlar toifasidan bizga savol yetib kelgan. Savol ma'nosi shundaki, men oiladagi majburiyatlarimdan tashqari biror bir joyda ishlab pul topib, oila kamchiliklarini, oila byudjetini va shu bilan birga o'zimning ham kamchiliklarimni bartaraf qilishga majburmanmi? Ba'zan shu qaynonalarimiz pul topadigan kelin kerak, er ishlamaysan, uyda o'tirasan desa, qaynona ishlasin, pul topsin, byudjetga foyda keltirsin deydi. Endi shu paytda kimni ham aytganini qilishimiz kerak degan savol. Umuman ayol kishi o'zi ishlash shartmi degan savol tug'ilyapti. Avvalo mana savollarda ham hamma savolni boshida shu odobga muvofiq salomlar berishgan. Shu bizni ko'rsatuvga salom yo'llaganlarga va alaykum assalom va rahmatulloh deb so'zimizni boshlaymiz. To'g'ri, hamma fikri har xil, dunyoqarash har xil, e'tiqod, fikri, niyati, amali har xil. Dunyo paydo bo'libdiki, shu odam alayhissalomdan boshlab o'zi farzandlari ikki xil bo'lgan, qiliqda ham, niyatda ham. Qobil va Xobil. Birlari beodobroq, birlari odobli bo'lgan. Shu dunyo o'zi inson har xil bo'ladi. Shulardan bittasi mana oila sohasida kelishmovchilikka sabablar ham shu har xil fikrlardan-da bu. Lekin unutmaylik-da, fikr har xil bo'lishi mumkin, dunyo qarash har xil bo'lishi mumkin, lekin dinimiz bir xil. Dinimiz bitta. Alloh taolo bekorga bitta din bermaydi. Bitta din berishi shu har xil fikrlar sababdan insonlarning orasida har xil kelishmovchiliklar chiqmasin deb turib, nima to'g'ri, nima noto'g'ri, nima yaxshi, nima yomon, nima halol, nima harom, hammasini Alloh taolo o'zi dinida juda ham mukammal, go'zal qilib aytib qo'ygan, bizga o'rgatib qo'ygan. Shulardan bittasi endi shulardan bittasi bu oila masalasi. Bu endi azal azaldan xalqimiz oilani muqaddas deb bilgan. Bekorga emas,
Çünkü din bu gapda aytadi. Dinimiz İslam oilani muqaddas maqomiga qo'ygan. Nimaga? Çünkü birinchidan bu Alloh taoloning ruxsati bilan qilingan ish, ya'ni oila qurish. Alloh taolo Qur'oni Karimda oila quringlar degan, nikohlaninglar degan. Payg'ambarimiz alayhissalom oila qurish, nikohlanish bu mani sunnatimdir deganlar. Ha endi Alloh ruxsat bergan Peygamberimiz aleyhisselam bu mani sünnetim degen amelleri bu siz ve men oylagenden güzel çöntürülgen. Şunlardan bittesin ben o hazır ki savaş. Yani ayol kişi işi kelin, kelin deydik. Kelin işlemese kaynelerge yakmaydı. Kaynetelerde bazısı gibi. Bazı bir halette ergi yakmaydı. Hop. Oza aslida ayolda orunu degen savaş. Ben şu dinimizi o'rganış maqsadida şu madrasaya kirib, kitoblarni o'rganib, o'qib, oyat, hadislar, ulamolarning nasihatlarini o'qib, ya'ni dindagi ma'lumotlarni o'rganib va yana hozir ham o'rganamiz, umrimiz oxirigacha o'rganamiz. Şu ayollarning o'rni va ularning qadri haqida o'qiganimdan keyin mendagi bo'lgan xulosa dunyo olamida birorta yo'nalish, birorta fikr birorta narsa dinimizda qangi ayollarning qadrini joyiga qo'yib qo'ya olmas ekan. Ayollarning hurmatini, ayollarning e'zozi. Qaysi tilda bilmadim, gentleman deydi, bu rus tilidami? Xo'p, men qaysi tilda bo'lsa endi gentleman deganda bir ayolga bo'lgan chiroyli munosabatlar, chiroyli hurmat ko'rsatgan odamni gentleman deb qo'yadi. Ben şu dinimizdeki erkeğe, ayoliga nisbatan, onasiga, qiziga, o'zini mahrami, qizi, opasi, singlisi, ammasi, xolasi, onasi, katta onasi, ayoli, shularga ko'rsatadigan munosabatlar ve dinimizdeki Allohning buyrug'i, payg'ambarimiz alayhissalom ko'rsatmalarini o'rgangandan keyin aytganman-da, İslam dinida qangi musulmon erkakda gentleman bo'lishi dünyada hammasidan üstün turar ekan. Hammasida. Ayollarning qadri shu darajada zo'r demoqchiman-da. Endi bugun o'sha biz aytganimizdek qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir musulmon erkaklar albatta sholi kurmaksiz bo'lmaydi degandek, hozir endi ba'zisi bas, ko'pi desam adashmayman. To'g'rimi? Ko'pi desam adashmayman. Juda ko'p musulmon erkaklar shu dinimizda ko'rsatilgan ayollarga hurmatni joyiga qo'yib qo'yalmayapti. O'zi ayol deganda shunaqangi qadrli, hurmatli shaxslarki, mana agar shu ekranda ko'rib turgan ayollar bo'lsa, yoki erkaklar bo'lsa, umuman hamma eshitish kerak buni. Ayol shunaqangi qadrlikki, buni malikadek uyda olib o'tirib, zo'r qarab, hurmatini joyiga qo'yib, urmasdan, so'kmasdan, yig'latmasdan, erkalatib, xursand qilib uni boqib, hamma uni joyida qilib olib yurishimiz kerak. O'zi biz erkaklar. Lekin ayollar shunga ham loyiq bo'lish kerak. O'zi ayolning ishi farzandni dunyoga keltirish, o'sha dunyoga keltirgan farzandini jamiyat uchun, xalq uchun, millat uchun, vatan uchun, dinimiz uchun asqatadigan bir shaxs qilib tarbiya qilib berish bu birinchi o'rinda onalarning burchi, ikkinchi o'rinda ro'zg'or İş mehnatdan bo'shagandan keyin bu erkaklar ham albatta hissasini qo'shadi. 60'dagi ulug'larning gaplari bor-ku, ulug'lar tug'ilmaydi, ulug'lar tarbiyalanadi. Buning tagida gap bor. Bilmadigani 60'da yo dunyo fanidan yo din fanidan yo bir ixtirodan bütün dunyoga tanilgan, bütün dunyoni tamaddun rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan bobo ajdodlarimiz hammasi siz bilan menga o'xshab inson oddiy bir 2 kilo 3 kilo go'sht bo'lib inson bo'lib tug'ilgan. Lekin ularda juda ko'plarining onalari, otalari sabab bo'lgan shu buyuk inson bo'lishidir. Endi xo'p, bu joyda qayna ona kelinni ishlamasa unga achchiq qilishi, bir janjal chiqarishi, qovoq tumshuq qilishi o'zi noto'g'ri narsa. Bu beodoblik bu. O'sha qaynona uchun, qaynota uchun ve er üçün ham bu uyat narsa, bu şarmanda narsa. Nimaga? Çünkü pul, rozg'or, uydagi rasxod, kommunal to'lov nima bo'lmasin, bunu erkaklar qiladi. Erkaklar deganda uyda kim bor? Dada. Xo'p, qarib qoladi endi, katta dadalar qaraydi. Xo'p, dada, er,
u yerda ukasi, akasi, o'g'il, bu erkakning ishi bu. Ayol kishini shu darajada asrab avaylashimiz kerakki, biz musulmonlar ro'zg'or haqida o'ylamaslik kerak. O'zi aslida qoida shu. Bu degani ayol kishi ishlamaydi degani emas, ayol kishi ishlash, pul topish huquqiga ega. Chunki ba'zi bir joylar keladi, ayol kishi ishlamasa bo'lmaydi. Masalan, apteka. Ayol kishi ishlamasa bo'lmaydi aptekada. Nimaga? Chunki har dor keladi, mijoz keladi, erkak, mijoz keladi, ayol. U ayol o'zi maslahat qilib oladigan narsasi bor. Endi nima degani? Musulmonlar musulmonlar yashaydigan diyorda o'sha do'konda ham, oziq-ovqatda ham, aptekada ham, umuman savdo sohasida ayollar bo'lmasa iloji holatlar bor. Kiyim sohasida ayollarning kiyimi oziq-ovqatga kirganda qaysidir ayol kishi kirib, ayol kishidan nimadir so'rashi mumkin. Aptekada, ayniqsa meditsina sohasida ayollar ishlamasa iloji yo'q. Ayollar ishlamasa iloji. Mana hokimiyatda ayollar ishlaydi. Mana 7-lik bor, unda ham ishlaydi. Keyin ayollarning maslahatchisi bor hokimning zamlari. Nimaga u ayollar maslahatchisi? Kerak ayollarning ishlashi jamiyat uchun ayollar juda ham zarur, bilimlik, dunyo qarashi keng. Zirak, hushyor, yoshlarga nasihat qiladigan, meditsinada davolaydigan bu zarur. Lekin shu ma'noda bo'lsa, o'sha ayol bilimli, hunarlik bo'lsa, uni bilimini, hunarini o'sha ayollarimizga, xalqimizga tarqatgani yaxshi. Lekin savolni o'ziga to'g'ridan-to'g'ri javob qiladigan bo'lsak, ayol kishi pul topish majburiyati uni zimmasiga yuklanmagan. Ya'ni bu degani eshitib olinglar, shu ba'zi bir erlar, ba'zi bir qaynonalar, ba'zi bir qaynotalar va yana kimdirlar ayol kishi kelinni pul topmaganligi uchun uni so'kish, uni yomon ko'rish yo uydan haydash yo oilasini buzish mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Lekin yana qaytib aytaman, ayol kishi ta'lim olish, hunar olish, ishlash, pul topish huquqiga ega shariatimizda. Bu degani o'zini ehtiyot qilib, begona erkaklarga, fahshga, yomonga aralashmasdan, jinoyat, yomon ishlarga aralashmasdan bemalol tirikchilik qilishi shariatda ruxsat berilgan bu narsa. Rahmat domla. Garchi hozirgi mavzuimiz kelinlar, xususan ayol uning vazifalari haqida gap ketar ekan, endi aynan shu xilqatga bog'liq bo'lgan yana bir mavzu er-xotinlikda bir maqom bor. Jannatda ham birga bo'lishlik baxtini so'rab duo qilishadi-da er-xotinlar bir-birini azbaroyi xudo bergan muhabbatni ta'sirida. Endi unashtirildi, turmush qurishdi, nari borsa 80 yil birga yashagan er-xotindan bittasi olamdan o'tsa, darhol unga nikohi buziladi, ya'ni nomahram bo'lib qoladi-da. O'sha joni chiqmasdan avval iloji bo'lsa er-xotinlar bir-birlariga rozi rizoligini so'rab olish kerak deyishadi. Bunaqa narsani hayotimizda ham ko'rganmiz. Endi qarang, savol kelyapti. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanidan Husanbek ismli muxlisimizdan kelayotgan savol, juda qiziqarli savol, mistik savol desak ham bo'laveradi. Jannatda ham birga bo'lishini orzu va niyat qilishni dinimiz o'rgatgani, lekin er-xotinlar shuncha yil birga yashab, olamdan o'tgandan keyin bir-birlariga nomahram bo'lsa, unda jannatda qanday ular yana mahram bo'ladi? Degan bir savolni o'rtaga tashladi. Men aytmoqchimanki, o'zi umuman er-xotin jannatda ham o'zi birga bo'ladi degan gapga ishonsa bo'ladimi? Albatta. Avvalo bu o'rinli savol, yaxshi savol. O'sha vafotidan keyin nikoh buzilishi bu shariat hukmi nimaga degan savol bordi. Oddiy bitta misol bilan aytaman, tushunish oson. Agar nikoh buzilmasa, er xotiniga taloq nikohni buzadigan so'zni aytmasdan o'lib qoldi deylik. Agar taloq tushmasa, umrbod turmushga chiqa olmaydi u. Yoki bu uylanolmaydi. Bu uylanishi mumkin. Bu umrbod, masalan, o'sha ayol eri taloqni bermadi-ku, ruxsat bermadi-ku, ko'chaga chiqa olmay o'tirishi mumkin. Yo, qarindoshiga bora olmasligi mumkin. Erdan so'rab boradi-ku. Shu shariatimiz vafot bo'lganda ikkovlardan birlari nikoh buzilishini hukmini qilgan. Endi qiyomat kunida bu dunyodagi kim kim bilan eri xotin bo'lgan, albatta o'sha eri xotin agar ikkovi jannatga hukm bo'lsa, Alloh bularni hech qachon alishtirib, adashtirib ham qo'ymaydi. Bularni o'sha joyda bir-biriga halol qilib, nikohini yana davomiy jannatda ham qarang-da, bu dinimizni naqadar vafo ustiga qurilganligida, naqadar vafo ustiga qurilganligi, o'sha
xotiniga vafo qilmaslik, eriga vafo qilmaslikka bir harakat qilgan, niyat qilgan yoki shu ishni qilganlar bo'lsa, bilib qo'ying, bu qanday vijdonsizlikki, dinimiz vafo ustiga qurilgan. Ya'ni vafo ustiga qurilganning bittasi mashi bo'ladi. Ya'ni agar er xotin bu dunyoda yaxshi inson bo'lib yashagan bo'lsa, albatta ularga jannat hukm bo'lgan bo'lsa, o'sha er xotinlar jannatda ham birga er xotin bo'ladi. To'g'ri, vafo haqida gapirdingiz, endi achiq bo'lsa ham bir savolni beraman, maylimi? Tili tomoshabin do'stlarimizdan uzr so'ragan holda, chunki bunday ishlarni ham qilib yurganlar bor yengichida. Eri bo'la turib, ayoli bo'la turib, mayli endi erkak kishinikiku, albatta bahsli, lekin ayol kishiniki nima deysiz? Misol uchun eri bo'la turib, ayol kishi yengil-yelpi hayotga kirsa, boshqa birovlar bilan qandaydir bir noqonuniy munosabat o'rnatsa, nikoh tushadimi yo'qmi o'sha paytda? Xo'p, o'z savolingiz to'g'ri, ichida xatosi erkak kishiniki yo'q, erkak ayol kishiniki qandoq bo'lsa, erkak kishiniki ham xuddi shuning yomon hisoblanadi. Bizda bugun shu narsa qanaqadir odamlarning ichida ayolda shu ish bo'lsa, shov-shu, to'palon, erkak kishida bo'lsa, birov uncha e'tibor yo'q. Bu narsa ayolda qanday yomon bo'lsa, erkakda ham bu ish, ya'ni o'sha yomon yo'lga yurish, xiyonat degan so'z erkakda ham xuddi shunday yomon. Endi bu sohadagi savol o'zi bir davrlarda mani bilishim millat orasida bo'lmagan. Ya'ni xiyonatni kechirsa bo'ladimi? Ya'ni ayoli eriga bo'lgan xiyonatni kechirsa bo'ladimi? Bittalari aytayapti, internetda ko'rdim. Ana nima qilib endi kechirib yursin deydi. Bu Xudo saqlasin, bu oddiy masala emas bu. Dinimiz nimaga ayolni erkakni nikoh bilan yashasin, bir-birini yaxshi ko'rsin, bir-birini rashq qilsin, nimaga aytdi deb o'ylaymiz? Shu nasl-nasab pok saqlanib qolsin. Shu yomon yo'llar bo'lmasin, jirkanch, fahsh ishlar bo'lmasin deb turib, Xudo taolo dinini shunaqangi pokiza qilib bizga shakllantirib berganda, shuning uchun hatto o'sha ayol qalbida ham bir onaxonni nimalarni aytib berganman ko'rsatuv, mana shu ko'rsatuvda aytganman. Yoshlar katta onaxon menga aytganlarda, o'sha bir xiyonat bo'lgan oilaga yarashtiruv, bir gaplashish ma'noda kirganimda keyin bildim, xiyonat bo'lgan ekan o'sha oilada. Yarashtirishga harakat ham qilmadim keyin. O'shanda onaxon aytadilarda, qara qori bolam, biz hatto qalbimizda ham begona erkakni o'ylamayapmiz dedilar. U bitta oddiy gapga o'xshaydi, lekin yurakda teshib yuboradigan gapda. Mana onalarimiz qanday pok ayol bo'lgan. Yana qayta aytaman, hatto qalbimizda begona erkakni o'ylamayapmiz degan. Buni ayollar eshitib olsin shu narsani. Erkaklar ham eshitsin. Ya'ni shunchalik ayolimiz bizga vafo qilish uchun biz bunga shuncha vafo qilishimiz kerakda. Biz ham shuna bo'lishimiz kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom aytganlarda, ayollaringni qanchalar begona erkaklardan pok bo'lishini xohlasalaring, sizlar erkaklar o'zlaringni begona ayollardan shuna pok tutinglar degan. Mana ayolimga qaramasin desak, biz o'zimiz qaramasimiz kerak. Menga SMS yozmasin, mana ayolimga yo qizimga desak, biz o'zimiz SMS yozmasligimiz kerak. Biz o'zimiz pok inson bo'lsak, Alloh o'zi pok qilib saqlab qo'yadi. Bu savollar oddiylashib qolmasligi kerak. Bu kechiriladigan narsa emas. Bu na'uzu billohi Xudo saqlasin. Endi shu xiyonatga olaylik, shu insonni bir noqonuniy hayot tarziga kirib qolishiga, endi odatiy hayot, odatiy o'qish, odatiy ish degan narsalar sekin-sekin ta'sir qilib qoladi-da. Mana misol uchun bir savol kelyapti. Savolda ayol kishi yozyapti. Turmush o'rtoqlari o'zi safarda ekanlar, musofirchilikda ishlaydi ekanlar. Bu kishim avtomaktabda o'qir ekanlar, 2 oy o'qibdi, yana 2 oy oldinda o'qish bor ekan. Turmush o'rtoqlariga bu haqida aytsa, yig'ishtir o'qishingni debdi. Endi biladiki, mana shu oxirgi 2 oyda ular ko'proq avtomashq qilishga chiqishadi. O'sha mashq qilgan chiqqanda, men ko'p ko'ramiz, ayollarda oldida erkak instruktorlar bo'ladi, yoki bo'lmasa bir qancha erkaklar bo'ladi, bir qiz bola yoki bir ayol kishi o'sha avtomashina boshqarishni o'rganayotgan bo'ladi. Ba'zi bir erkaklar mana shu holatga rozi bo'lmaydi. Menimcha xat egasi turmush o'rtog'i shuna bo'lsa kerak, aytayapti endi. Turmush o'rtog'im safardalar, topgan pullarini yeb ichib yuborgandan ko'ra shu uyda bekor yotgan avtomashinamni minib, bolalarimni maktabga, bog'chaga o'zim olib borsam deyman. Shu
darajaga erishim uchun avtoshkolada o'qiyapman, ya'ni dastavta o'qiyapman, lekin turmush o'rtog'im bunga qarshilar. Hozir endi o'ylanib qoldim. Erim shart qo'ygan yo'q deyapti, lekin o'qimaysan deyapti. Erimni gapini qilganim yaxshimi yoki xo'p deb qo'yib indamasa nemijimida shu o'qishni bitirib olganim yaxshimi degan savol bo'lyapti. Xo'p. Endi bu savolga javob berishdan oldin bitta narsa bor-da, xayrullo xon. Mana jamiyatimizga ayol kadrlarni kerakligi. Mana hozir holamaylik ba'zi bir oilalarda ayollarni ham avtomobil boshqarishga ehtiyoj bo'lyapti. Shuning uchun men aytgan bo'lardim. Shu avtoshkolalarda ham o'sha pravaga o'qitadigan joylarda ham mana ayollar dars o'tadigan, ayollar o'sha yezda deydi, o'sha minishni mashq qiladigan, avtomobilni boshqarishni o'rgatadigan joylarda ayollar mana shularda ishlasin, mana o'sha ayollarni o'rgatsin, ayollarni o'qitsin. Endi bu ayolga bizni maslahatimiz bo'ladi-da, albatta erda aytganini qilish kerak, chunki u oila, erni roziligini oldida u prava bas, u boshqa narsa ham bir chekkada tursin, chunki oila xudo saqlasin. Agar bu ish bilan buziladigan bo'lsa, bu ayol katta gunohkor bo'ladi. Endi sizga maslahat, o'sha o'qishingizni boshqa o'sha minishda o'rgatishda ayol kishi bor joyga ko'chiring va xo'jayiningizga ayting, mana shu mana chiqitayotganda videoni ko'rsatib, shu ayol o'rgatadi, shu joyda o'qisam maylimi deyiladi. Erdan yashirib ish qilgan ayolga xudoning g'azabi bo'ladi. Shuning uchun dinimiz islom oilada kelishmovchilik chiqmasligi uchun payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar, ostona oxlab, ya'ni o'sha katta darvoza ostona deyiladi bizda. O'sha darvoza kimdir ravod deydi. Shundan tashqariga chiqadigan holatda erdan beruxsat chiqib bo'lmaydi. Erdan beruxsat chiqsa Allohning g'azabida bo'ladi degan payg'ambarimiz hadislari bor. Shuning uchun o'zi mening fikrim o'zi beruxsat boshlaganlar o'qishdi. O'zi shuni o'zi katta xato. Hatto payg'ambarimiz aytganlarki, nafl ro'zalarni ham erni ruxsat bilan tutish kerak deganlar. Endi shu darajada bo'lgandan keyin qolgan uyga borish, to'yga borish, bozorga borish, qo'shniga kirib chiqish har bitta ishni erni ruxsati bilan qilish kerak bo'ladi. Chunki bekorga aytmagan ayollarga er rozi, xudo rozi. Bu nima deydi? Bir mushkul yoki bir g'urbat hayot emas, bil aks, nabarot, baxtli hayot. Bir ayol eridan ruxsat so'rab bir joyga borishi, erim unamasa bu baxt, o'rtog'iga, dugonasiga mani erim unamadilar, shuning uchun bora olmayman deyish bu achchiq xafa bo'ladigan narsa emas, nabarot bu baxt bu ayol kishi uchun. Lekin erlar ham eshitibsin bu narsani. Ayol kishi degani uyda, zindonda, g'urbatda o'tirsin degani emas. O'sha yonida mahrami bo'lsa, ya'ni o'g'li, akasi, ukasi, eri bo'ladigan bo'lsa, butun olam jahonda yomon ma'noda emas, yaxshi ma'noda borib aylanishi, turizm bilan boradimi, yo eri bilan tijoratga boradimi, yo ziyoratga boradimi, yonida eri yo o'g'li mahram bo'ladigan bo'lsa, bir tabiatni ko'rgani boradimi? Joiz bu. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom safariga ketayotganlarda ayollarni olardilar. Nimasi buni chatog'ini? Faqat bugun o'sha ba'zi bir dinini o'zi tushunmagan erkaklar ayol deganda bo'ldi, tamom shu. Qamali o'tirsa uni haqqi yo'q, huquqi nima haqqi yo'q ekan? Tabiatni ko'rishga, bir aylanib kelishga, yo masalan bir istirohat bog'lari bor. Misol deylik, oddiy misol. Istirohat bog'iga chiqib, o'sha er xotinini, qizini, o'g'lini olib bitta kachelaga chiqishi, misolda o'zi o'sha yerda asrab, avaylab, ehtiyotini qilib aylantirish nimasi chatog'i? Yo bir tabiat qo'yniga olib borib, o'sha joyda ularni aylantirib kelishi, yoki masalan, bir ayol belida girija bor deylik, doktor aytadiki, unga suzgun deydi. Xo'p, ayollar bor, faqat ayollar kiradigan basin. Uyga bor o'sha suzib ham qanaqadir tanasi yayraydi, sog'lig'iga foyda, ham beliga foyda o'sha girijasi. Qanaqasiga bu mumkin emas bu? Shuning uchun bu o'sha ayollarimizni o'ziga tegishli bo'lgan masalalarda ham chiroyli yechim topishimiz biz erkaklar uchun bu ibodat bo'ladi. Masalan, mana hozir ochig'ini aytganda bizda ayollar alohida, erkaklar alohida basenimiz yo'q. Hamma qiynaladi bu sohada. Mana men o'sha katta tadbirkorlarga mana men murojaat qilaman. Qiling, avvalo xudo pulni tagida qolib ketasiz. Avvalo xudo, lekin statistik ma'lumot ishoning pul tagida qolib ketasiz. Nimaga?
hamma shu muammoda yuribdi. Nimaga ayollar ham yayrash huquqiga ega? Misol yo mazza qilish ma'noda ham, yo ali grijasiga ham, sog'liq ma'noda ham nima? Ayollar haqli emasmi? Mana qiling shuni, men murojaat qilaman shu narsa. Tadbirkorlar qiling shuni. Erkaklar alohida kiraylik, ayollar alohida kirsin. O'zimda olib qarasa insongarchilik ham to'g'ri kelmaydi aralashib bitta joyda cho'milish. Bu nima deydi? Yo siyosatga bitta narsaga qarshi narsa emas, naborot. Bu bizning milliy qadriyatimizga to'g'ri keladigan narsa mana shu narsa. Ya'ni erkaklarda alohida bu ham bir ayollarda alohida qil. Mana qilinglar tadbirkorlar. Mana shaxsan bizda yo'q shu narsa. Yana bir masalani sal konkret bir ta'riflab bersangiz, shu masalani tushuntirib bersangiz. Agata Kristini bir gapi bordi, domla. Ayol kishining husni ortiqcha jozibasi uni o'ziga dushman deydi. Dinimizda shunaqangi bir eshitib qolganmizki, ayol kishi ortiqcha aro bersa, o'zini qandaydir tashqarida o'zini e'tibori tortadigan bo'lsa, bu yaxshilikka olib kelmaydi, ba'zi holatlarda fitnaga sabab bo'lib qoladi deydi. Shuning uchun ba'zi bir opa-singillarimiz hijobga burkanadilar-u, lekin hijobda yurmasdan avvalgi kiyimidan ko'ra ko'proq e'tibor tortadigan bo'lib qolyapti-da. Hozir endi bir savol kelyapti, qarang. Bir singlimiz hijobda yurar ekanlar, lekin kalta ko'ylak shim kiyar ekanlar. Bu qaysi bir mezonlarga to'g'ri keladi? Umuman hijob odobi nima buni? Shuni bir gapirib bersangiz. Lekin ota-onalar hijob o'rashga ruxsat bermas ekanlar. Shu ko'rsatuvimizni minutinicha qo'shasizlar. Yo, o'zi hali ancha bor. Yo, endi deymanda. Sababi bu savollar o'zi asli juda keng-keng mavzularda. Biz ko'p aytamiz, o'zi hayrlohon, biz songa emas, sifatga ishlaymiz. Biz 17 ta savol emas, 2 ta bo'lsin. Mana shu savol bilan ko'rsatuvimizni javobini yakunlab qo'ysangiz ham bo'ladi, oxiriga. Inshaalloh, Alloh xolasi. Xo'p. O'zi hijabun degani arabiy so'z bo'lib, to'siq degan ma'noni anglatadi. Ya'ni hijab to'siq, masalan, mana ma'no mana hozir choy ichayotgan kurushkam. Shuni ma'no varaq bilan to'ssam hijob bo'ladi. Mana mana shu hijabun, to'sish, to'sildi mana. Xo'p. Endi bizda hijob degan so'zni kimdirlar o'zi noto'g'ri tushunadi yoki kimdirlar o'zi noto'g'ri tatbiq qilyapti hozir. Endi buni gapirib qo'yishimiz kerak-da buni. Xo'p, dinimizda hijobni mana rangda qilasan degan joy yo'q. Bil aks, dinimiz islom o'sha o'zimizni har bir o'lkani yashab turgan joydagi musulmonlar va musulmonlar qilayotgan shariatga to'g'ri keladigan ishga teskari ish qilmaslik kerak. Masalan, bizni yurtimizda bunday olib qarasangiz, qora pirchatka, qoq ham yo'q, qop qora, hani bunday tashlaganda mana ko'zini o'zicha ochib qoladigan bular narsani kiygan onalarimizni birov ko'rmagan. O'zimizning milliy shu materiallar yo adras shu badanni to'ssa bo'ldi. Badanni to'ssa bo'ldi, shuni arab tilidagi hijob, o'sha to'siq, badanni to'sadigan libos degani bu. Lekin bizda hozir nima deydi? Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagilar o'sha boshqa davlatlarda kimdir o'shna qilib kiyingan, azal-azaldan onasi o'sha butun qop-qora kiygan, o'sha o'shna qilgan, shu urfga kirib ketgan endi. Endi bizdagi hijob bilan atib yursangiz, hatto ajralib qolasiz. Endi attegilar bilan bizda yursa, bizda ham ajralib qoladi. Naborot hamma qaraydi. Bu badanni to'sish. Hijobning ma'nosi ko'p. Hijobning ma'nosi o'zini gunohlardan to'sish, beodob ishlardan to'sish, uyat ishlardan to'sish, badanini begona erkaklardan to'sish degan ma'noni anglatadi. Hozir bizda badanini to'sish degan narsa xo'p bor, lekin yomon ishdan to'silish, uyat ishdan to'silish, beodoblikdan to'silish degan narsa ko'plarda ko'rinmayapti. Bu bitta. Siz aytmoqchi, keyin butun bitta ukamiz hazillashib aytdilar, lekin deb o'ylab hazilni tayini ham bir ajoyib gap gapirib qoldi-da bir ukamiz. Bo'ynidan tepasi musulmon ekani, bo'yindan pasi musulmon bo'lsa ekan degandim, men o'ylanib qoldim. Keyin so'radim, nimaga unday deyapsan, va deydi, boshiga ro'mol o'rab, bo'ynidan pastiga qarasib uyatib ketasiz deydi. Demoqchi bo'lgan gapim, o'sha nimaga ayol o'zini ko'chada jalb qiladigan holatda chiqmasin deb nimaga bunday deydi? Sabab fitna. Ya'ni fitnani boshlanish shu yigitga gap. Fitna degan nima degani desa, o'sha
ko'rgan erkakni unga nisbatan niyati buzilib, jamiyatda mana hozir ko'ryapsiz, har xil holatlar ko'payib ketib qolyapti. Bu jamiyat bizi jamiyat, jamiyat biz, vatan biz, davlat biz, O'zbekiston biz. Biz 37 million aholi yo'q bo'lsa bo'ldi, vatan yo'q, davlat yo'q, xalq yo'q bo'ladi. Bugun xalq boshqa, davlat boshqa, hukumat boshqa, xalq boshqa deydigan fikrga borib qolyapti ko'pchi. Yo'q. Hukumat ham biz, davlat ham biz, xalq ham biz, vatan ham biz, O'zbekiston biz. Bu nima degani? Shu jamiyatimizni chiroyli hayotini biz shakllantiramiz. Ya'ni o'sha yomon ishlar, jinoyatlar, xiyonatlar, firibgarlik, mashinaliklar, endi qon to'kishlar, shularni bo'lishi yoki bo'lmasligi bu bizga bog'liq. Qachon bo'lmaydi? Musulmon inson shunday o'sha dinimiz qandoq bo'lsa, shu go'zal dinga amal qilsak bo'ldi, o'zidan o'zi fasod, yomon jinoyat ishlar o'zidan o'zi yo'qib ketadi. Hozir ochig'ini aytganda, mana organ xodimlarini men nimaga ko'p duo qilaman deb o'ylaysiz? Bularda bo'layotgan ish hali qidiruvchilar hamda rozisga deb qo'yadi-yu, rozisgani bolalari bechora tinmaydi. Tergovchi bechora tinmaydi, sudyalar tinmaydi. Jinoyat qidiruv tinmaydi, prokuratura tinmaydi, Milliy gvardiya tinmaydi, xavfsizlik tinmaydi. Nimaga deb o'ylaysiz? Sabab ochig'ini aytganda jinoyat ko'payib ketdi, yomon ko'payib ketdi. Tasavvur qiling, mana shu yurtni farzandi, mana shu varaqni vatan deb olsak, mana shu chegaramiz. Shuning ichida tug'ilgan, shetda yashaydi, shetda non tuzini yeydi, o'sha odamga ishonch yo'q. Nimaga aytsa, chunki bunda nimadir qabih yomon niyati bor. Yo vatanimizga, yo millatimizga, yo dinimizga, yo siyosatimizga, yo nimadir. Mana u tasavvur qiling, hozir ochig'ini aytganda hozirgi endi bu sirbas, mana hozirgi sanagan mana ichki ishlar, milliy xavfsizlik, gvardiya, prokuratura, o'sha sud, yana shunga o'xshagan nechta tashkilotlar bor. Shular kim bilan ovora deb o'ylaysiz? Shular nimaga tinmaydi deb o'ylaysiz millionlar? Ha shu o'zimizni shu yurtni farzandlarini yomonligidan tinmayapti. Deb o'ylab qarasangiz, xo'p, sizni bolangiz, meni bolam, mahallamiz, qo'ni qo'shni, yori birodar shu yerdagi avlod yaxshi bo'lsam deb o'ylab qarang-da, bular ham tinch. Ha, siz bugun ish yo'q deydi, 7 da ish tugaydi, ketadi uyga. 7 da va 9 da kining xonasi svet yonib yotibdi. Nima demoqchi, men demoqchi bo'lgan gapim, shu bekorga o'sha azal-azaldan milliy qadriyat, diniy qadriyat deb o'ylab qarasangiz, o'sha onamiz milliy qadriyatdan gapiryapti o'sha onamiz. Na oyat, na hadis, birorta bir hadis oyatni gapirganlari yo'q. Hatto aytdim-ku, hatto qalbimizda ham erimizga xiyonat qilmayapmiz biz. Qalbimizda ham begona erkak deb o'ylamayapmiz deyapti. Bu kishi o'zimizni azal-azaldan onalarimizdan yetib kelgan milliy qadriyatni gapiryaptilar bu kishi. Milliy tarbiyani gapiryaptilar bu kishi. Ha, endi bunday hozir yod g'oya deyilyapti. Yod g'oya. G'oya endi bir ko'zlangan maqsad. Yod bu begona degan. Yod g'oya deganda bizni ko'proq mana diniy yo'nalishda yomon fikrlar tushunilyapti. Yo'q. Milliy qadriyatlarimizga ham yod g'oyalar to'lib ketdi. To'lib toshib ketdi. Aralashib ketdi. Bu mana misol o'zimizni millatni asrashimiz kerak. Gen degan narsa bor. Buni asrashimiz kerak. Ong, fikr, dunyoqarash, millat, vatan, bu din, bu tushuncha haqida hozir ochig'ini aytganda yoshlarga gapirsangiz, yurak siqilyapti hozir. Uf tortyapti. Eshitmayapti, uyqusi kelyapti. Ya bu yaxshi narsa emas, sabab yana qayta aytaman, o'sha millat, o'sha xalq, o'sha vatan, o'sha O'zbekiston, o'sha davlat, o'sha hukumat biz. Bizga kerak bu xalq, bu tinchlik, bu xotirjam, zo'r hayot bizga kerak, shuning uchun biz o'zimizni o'sha onalarimizdan kelgan, bobolarimizdan kelgan chiroyli odob, axloq, or, nomus, ibo, hayo, vijdon, o'sha labziga javob berish, omonatdorlik, to'g'rilik, kamtarlik, birdamlik, kattaga hurmat, kichikka izzat degan shu chiroyli an'analarimizni qilib yuraveraylik. Mana qatti xohlagancha mana hozir xayolingizga kelgan chet davlatga boring. Birorta joyda ko'rarmikansiz bizni millatimizni birorta narsasini qilib yurganini? Yo kiyimini, yo bir urf odatini qilmaydi. Nimaga biz ularkini qilishimiz kerak? Savol. Nimaga biz ularkini qilishimiz kerak? Biz ularkin yo'q. Qaloq inson ko'chirmachi bo'ladi. Xayrulloh ham unutmang. Maktabda ham men qaloq bo'lsam, a'lochini ko'chirganman. Bu nima degani? Agar biz qaloqlashsak, ko'chirmachi bo'lib qolamiz. Mana ko'rsatuvda ham ko'chirmachi bo'lmasligimiz kerak. Mana ochig'ini aytganda bizni
mana shu yaxshilik sari ko'rsatuvimiz birorta dunyoni birorta planetasi o'zimizni boshqa viloyatda birorta ko'rsatuvni ko'chirmamas bu. Hech qanaqa ko'chirma joyi yo'q. Agar ko'chirma joyi bo'lsa, shaxsan men kelmayman, to'xtatib qo'yaman. Yangilik qilish kerak. Umuman ko'rsatuvda ham, kinoda ham, hamma narsada. Chunki umuman qaysi yo'nalishki payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar, xoyrun nas anfa'uhum linnas deganlar. Odamlarni yaxshi odamlarga foydasi ko'proq tegadigan odamlar. Qaysi yo'nalishda bo'lmasin, xalqqa foydasi tegsin. Kim bo'lsa ham. Duradgormi, doktormi, o'qituvchimi, melisami, domlami, imommi, qorimi, kamerachimi, boshqaruvchi kim bo'lsa ham. Xalqimizni qaysidir yo tarbiyasiga, yo bilimiga, yo ongiga, yo dunyo qarashiga, nimasinidir rivojlanishiga foydamiz tegsa keyin biz musulmon bo'lamiz. Zarar tegadigan bo'lsa, kim u imommi, qorimi, hojimi, otinoyimi, hojionami, farqi yo'q. Bu odamlarga, musulmonlarga, xalqqa zarari tegyapti, bu odam yomon odam bo'ladi. Shuni unutmanglar shu narsani. Shuning uchun o'zimizga ehtiyot qilaylik, ibo hayoda yuraylik, to'g'ri yuraylik, tarbiyada bo'laylik. Yolg'on gapirmaylik, birovni aldamaylik, ota-onani xafa qilmaylik, xotinlarni xorlamaylik, xo'rlamaylik, erga xiyonat qilmanglar, qalbda bo'lsa ham hattoki, men qilasizlar demoqchi emasmi? Qilmasin, hatto qalbida ham xiyonat kelsa, astag'firulloh desin. Eriga itoat qilsin, mana onalarimiz nimaga ajrashmadi? Eriga itoat qilgan uchun ajrashmadi. Shukr qilgan uchun ajrashmadi. Sabr qilgan uchun ajrashmadi. Bugun hamma yo'q mulkul, sabr yo'q, shukr yo'q. Shuning uchun oilalar buzilib ketib qoldi. Hozir sizni javobingizni eshitib turgan tomoshabinlarimiz domla savol asosan hijob shartlari qanaqa bo'ladi, uni odobi qanaqa bo'ladi degan savol beruvdilar. Domla odobnomani boshqa tomonidan javob gapirib hijob mavzusidan qochdi degan fitna tarqamaslik uchun aytib qo'yay. Ha, hijob bu hijob ayollarga hijob, erkaklarga qandaydir bir ma'naviy ko'rinishdan avval aynan o'sha inson o'zini qalbini poklab olishi, milliy qadriyati, milliy odobini o'sha bir yuksaltirib olish kerak. Endi ko'ryapsiz-da endi domla ba'zi bir odamlar, ayollar endi xafa bo'lishmasin, erkak bo'l ayollarni tashviqot qilmaymiz-u, lekin gapirib qo'yishimiz kerak, chunki ayollar ko'radi. Ba'zi bir ayollarimiz xuddi shunaqangi bir hijobda ko'rinish beradi-yu, lekin harakatlarga e'tibor bersangiz, hatto yarim yalang'och yuradigan ayollar ham ba'zi bir holatlarda bunday ish qilishiga ruschasi aytganda duhi yetmaydi-da. Shuning uchun avvalo bunday bir har inson o'zini qandaydir bir jamiyatda odamlarga madaniy, ma'naviy, bir ma'rifiy shu bilan birga yaxshi inson, sipo inson bo'lib ko'rinishi uchun u libosida emas, aksincha uni topgan tarbiyasida, yuragiga muhrlab olgan o'sha odobida hamma narsa o'zi go'zal bo'lib ko'rinaveradi. Ana shunday insonlar o'sha milliy qadriyatga asoslanib, mayli agar istasa o'sha hijobga qanaqadir bir muhabbati bo'lsa, o'sha narsaga qandaydir bir o'ziga imij qila olsa, ana unda u narsa ham go'zal ko'rinadi. To'g'rimi? Mana ijtimoiy tarmoqda bir psixolog opamiz bor. O'zi bunday qaraganda dunyoviy inson. Lekin shunaqa chiroyli matolarda hijob o'ridilar, gapirayotgan gapini eshitsiz, odam erkaklar ham ayollar ham haligi ayolni faqat gapirayotgan gaplariga havas qiladi-da, o'ziga emas. Chunki odobi o'zidan go'zal. O'zidan go'zal, o'zi odobidan go'zal. Shuna ta'rif beraman men. Shuning uchun mana shunaqangi ayollarimiz, singillarimiz ko'paysa, jamiyatimizda jinoyatchilik ham kamayadi. Chunki O'zbekiston xalq shoirasi Tursunoy Sodiqova, adashmasam shoira inson edilar, yozuvchi bo'lmasalar agar. Xullas ayollar shu jamiyatini bir ulug' xodimlaridan biri edilar, Xudo rahmatli. Har baloni ostida ayol kishi chiqib kelyapti degandilar, umrlarining oxirgi yillaridagi ma'ruzalarida. Har bitta baloni ostidan ayollar chiqib kelyapti. Onalar oyog'i ostida jannat deymiz, bayramda onalarni ulug'laymiz-u, lekin har baloni tagidan onalar chiqib kelyapti, ayollar chiqib kelyapti deb shu gaplarini aytgandilar, shu esimda qolgan. Demak, endi albatta ayollarga o'sha tarbiyasizda. Tarbiyasiz ayollar nazarda tutiladi. Albatta. Shuning uchun aziz teletomoshabin do'stlar, avvalo onajonlar, opa singillar, domlani mana gapimdan xafa bo'lmanglar-u, lekin gap egasini topadi. Har holda ayollar millat tashiydi, shuning uchun o'zimizni albatta har birimiz opa singillarimiz, umr yo'ldoshlarimizga e'tiborli bo'lsak, oilamizdagi, menimcha jamiyatdagi hamma ayollarni nazorat qila olgan bo'lamiz. Bugun ko'rsatuvimizni shu joyda nihoyasiga yetkazar ekanmiz. Jamiyatimiz rivoji uchun,
opa singillarimizning baxti uchun, musofir yurtda yurgan vatandoshlarimiz, aka ukalarimiz uchun, davlatimiz olib borayotgan katta islohotlar uchun va ko'rsatuvimiz davomligi uchun bitta chiroyli duo qilsak davom. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Avvalo yurtimiz tinch, osuda bo'lsin, har xil yomonlik, ofat balolardan o'zi saqlasin. Butun yurtimizdagi ayollarimiz sog' bo'lsin. Ayol bu ona deb tushunamiz. Ilohim baxtimizga salomat bo'lsin. Oila qurganlarga Xudo taolo chiroyli baxt saodat bersin. Oila qurmaganlarga Alloh taolo solih kiyovlar nasib qilsin va chiroyli baxt saodat bersin. Onalarimiz salomat bo'lsin. Ularning roziligini topish farzandlar hammamizga nasib qilsin. Xudo taolo safarda yurgan ham yurtlarimizni safarlarini behatar, barakotli bo'lishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Robbana atina fid dunyo hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar bi rahmatika. Kelgusi juma oqshomi uchrashguncha sog' bo'linglar. Xayr. Rahmat hammalaringizga. Sog' bo'ling. Thank you.